Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan birgalikda trigonometriya bo'limini boshlaymiz. Trigonometriya bo'limi bu bilasizlar katta bo'lim, u bilan uzoq muddat shug'ullaniladi. Trigonometriyada asosan burchak o'lchov birliklari bilan shug'ullanamiz. Ya'ni burchaklar bilan ishlaymiz. Trigonometriya so'zining ham ma'nosi o'zi burchakni o'lchayman degan ma'noni anglatadi. Biz geometriyada ishlatganmiz burchaklarni gradus o'lchov birliklarini, trigonometriyada radian o'lchov birliklarini ham ishlatamiz. Bir radian degani nima degan? O'zi radian degani nima degan? Kelinglar, buni isbotlab ko'ramiz. Aylana mana bizga aylana berilgan. Aylanani markazidan ikkita radius chiqarsam, u radiuslar aylanadan yoy ajratadi. O'sha agar yoyni uzunligi ham agar radiusning uzunligiga teng bo'ladigan bo'lsa, mana radius. O'shanda mana bu ikkita radiusni orasidagi hosil qilingan burchagimiz 1 radian deb aytiladi. Endi aylana uzunligi 2πr. Ya'ni to'liq aylana uzunligi mana bu yoy uzunligidan 2π barobar katta ekan. Demak, to'liq aylanani mana bu to'liq burchagi 1 radiandan 2π barobar katta bo'ladi. Ya'ni 2π ni 1 radian ko'paytirsak 2π radian hosil bo'ladi. Bu esa 360 gradus chiqadi. Bundan pi radianni necha ekanligini 180 gradus ekanligini aytishimiz mumkin. Undan kelib chiqib pi'miz nechaga teng? Taqriban 3.14 ga teng. Bu Pifagor soni. Bundan 1 radianni keltirib chiqishimiz mumkin. Bu degani 180 gradus taqsim pi. Bu aniq qiymati. Taqriban qiymati esa 180 ni 3.14 ga bo'ladigan bo'lsak, taqriban 57 gradus chiqadi. Mana biz 1 radianni aniqlab oldik. Endi biz radian bilan gradusni bir-biriga bog'laymiz. Agarda bizga burchaklar radian holatda kelgan bo'lsa, uni biz his qilishimiz, burchakni necha gradusga tengligini aniqlashimiz uchun uni gradusga o'tkazib olishimiz kerak. Radiandan gradusga o'tkazish uchun unga qanaqa qilamiz desak, radianni gradusga o'tkazish uchun o'sha a ni 180 gradusga ko'paytirib pi ga bo'lib yuboramiz. 2 radian berilgan bo'lsin, bu necha gradusga teng desa, 2 ni 180 gradusga ko'paytirib pi ga bo'lamiz. Ya'ni 360 gradus taqsim pi ekan. Bu aniq qiymati. Taqribiy qiymatini bilishimiz uchun 1 radianni aytganmiz biza. 1 radian 57 gradusga teng bo'lsa, demak 2 radianimiz 114 gradusga teng bo'ladi. Bu taqribiy qiymati. Agarda radianimiz pi ga bog'liq holatda berilsa, 2π taqsim 3 radian desa, buni gradusga o'tkazishda o'sha pi ni o'rniga 180 gradus qo'yish yetarli bo'ladi. Buni hisoblasak 120 gradus bo'ladi. Faqatgina radiandan gradusga o'tayotgan holatda pi ni o'rniga 180 gradus qo'yish mumkin. Boshqa holatda pi ni qiymati 3.14 ga teng. Alfa gradus berilgan bo'lsa, alfa gradusni radianga o'tkazish uchun teskarisini amalga oshiramiz. Endi pi ga ko'paytirib 180 gradusga bo'lamiz. Bizga 100 gradus berilgan bo'lsin. 100 gradusni biz radianga o'tkazishimiz uchun nima qilaman? 100 ni pi ga ko'paytirib 180 gradusga bo'laman. 20 ga qisqartiradigan bo'lsak 5π taqsim 9 radian ekan deymiz. Endi bu radian bilan gradusni o'zaro bog'liqligi. Bugungi mavzumiz faqatgina o'sha radian bilan gradusni bir-biriga bog'lash edi. Sizlar bilan teacher Mirjalol. Salomat bo'ling.